Assalomu alaykum, yaxshimisizlar? Man sizlarga bittada неловкий. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Man sizga bitta неловкий bersam, evaziga nima bera olasiz? Mayli, yuzingizga bijir bijir qo'yib yuboramiz. Man sizga bitta неловкий beraman, evaziga nima bera olasiz? Kichkinami, kattami, farqi yo'q. Qo'shib bera olaman. Bo'ladi. Hammasi manga? Rahmat, bu sizga. Sizga kofe beraman. Vau, rahmat. Bu sizga, yeb ko'rsangiz bo'ladi. Man sizlarga bittadan неловкий bersam, evaziga nima bera olasizlar? Oldinglarda bor narsa. Bo'ladi? Bunisi sizga. Rahmat, bu sizga. Man sizlarga bitta неловкий bersam, evaziga nima bera olasiz? Nima? Vau! Oh, wow. Rahmat, bu sizga. Man sizga bitta неловкий bersam, evaziga nima bera olasiz? Жвачка. Bo'ladi. Lekin ishlatilgan. Bo'laveradi. Rahmat sizga, yeb ko'rsangiz bo'ladi. Bizda bugun shuncha sovg'alar yig'ildi. Shunaqa qiziqarli videolarni o'tkazib yubormaslik uchun sahifamizga obuna bo'lib qo'yinglar.